Do'stlar, sizlar bilan yana o'sha men Ruslan Gamer. Do'stlar, bu safar desa tournament emas, adventurda o'ynaymiz xolos. Yana bizlar bilan Muhiddin Gamer. Faqat biza 3 kishi bo'lib o'ynaymiz. Marralikka emas, mana 3 kishilikka bot o'ynasin. Yes. Botni azoblamasak kimni azoblaymiz? To'g'rimi? To'g'ri kelgan narsani botga tashlayveramiz, tashlayveramiz. Xullas, Muhiddin Gamer, salomlashib qo'ying. Barchaga salom, do'stlar, sizlar Hadim Neyman, Muhiddin Gamer. Do'stlar, bugungi video rolikimizda sizlar bilan Stickman Party o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, videomizni boshlashimizdan oldin videoga like bosib, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, qani unda biz videoni boshladik. Ha, aytgancha, do'stlar, bu safar man qizil emas, yashilman. O'tgan safar Suhrob, qanaqa Suhrob? Muhiddin sariq bo'lganda, man qizil bo'lgandim. Bu safar 3 kishi bo'lib o'ynayapmiz. Ye he he. Ye, qanaqasiga joning ketmadi? Joning ketishi kerak. A, yana bor ekan yurishing. Ana endi ketdi mana. Kimda ko'p kalit bo'lsa, o'sha bora oladi. O'yin o'ynasak, keyin kalit beradi. Yashil. Bundan tashqari mana bunday yo'llardan kalit chiqadi. Mana senga tuzoq. Menga 9 tushdimi? Manga mana shu o'yin yoqmaydi. Kimga yoqadi shu o'yin masalan? Manga вообще Menga yoqmaydi. bo'ladi. Va mana u ko'kka o'yin, bu o'yin yoqarkan. Ha, nimaga 35 bor? Man nimaga Ma'no nima? 75man? Ma'no nima o'zi? Oq qora bo'lib, qora oq bo'lsa-chi, shuncha harakatimiz-chi? Ye, baribir aytdim. Ikkinchi O, o'rin. qaranglar, bolalar. Qizil 70, mana esa 75, 70, 75. Sizlarchi, qaysi biri, 70 mi, 75 mi? A bizada esa 6 7 deydi. Nima deydi? Kim deydi? Kim aytdi? 6 7 deb. Bu nima degani? San aytgansan. E, uzr, lekin adashib qildim, lekin to'g'risi. Qaranglar, omadim borda, 7 raqami, Ronaldoni raqami. Lekin qara, qara, qara. Ha, hali yig'laysan. 8. O, bitta tuzoq qo'ydi va keyingisi ko'kda yurishi. Ko'k omadsizligi shu yoqdan ham ma'lum. Ko'rishingiz mumkin. Kulmanglar. Uyat bo'ladi. Jimeteri. Uy, sal qoldi sarig'iga. Voy! Minus. Jon ketmas ekan bunda. Marralikami, xullas Ha, ben qaysi qizil edi, ba adashib bak. Man qizil edi, man yashil edim, man qizil deb o'ylabman o'zimni. O'tgan safar shunaqa qilib o'ynagandik-da. Agar hozirgi videoni hozir qo'yib, o'tgan safargi videoni, xullas shunaqada. Man adashib ketaverdi, tushsa. Man o'zimni topmadim. Man o'zi nima, manga ma'no nima? Ma'no yo'q. Ma'no shu Man dunyoda oxirgi yashayapsan. o'rin. Qanaqasiga man haliyam 50 man. Yo'qma, yo'q. Birinchi o'ringa chiqib olish kerak. Voy, yo'qma, yo'q, qayerga ketyapman? Shu endi yo'qtirmayman-da. Adashib ketasan-da. To'g'rimi? To'g'ri, o'zingga qaraysanmi yo mana samolyotlargami? Yaxshi. 73 bo'ldim bu safar. 2 ball kam, yana Yana 75 ikkinchi bo'ladi. o'rin va yana 8ta berdi va man yashildan qasdimni olaman. Uchalamiz ham 46 ta kalit ekan. 2, 3, 4. Qanday bot o'ychi? Botlar bilan o'ynayapmiz. Ha, oldimga turgan ekan bittasi. Teleport qilma. Ye, o'ldirma lekin. Ana ketdi. Kirib. Amin. 1, Joyi 2, marradan bilsin. 3, Ye. 4. Joyi marradan bilsin deyapman. Joyi startdan bilsin. 5, 1, 2, 3. Sen tezaymisan? Ana yoqqa sandiq Voy, turadigan jonim joyga. ketdi. Ana. Kalit minus qilmadi lekin menga. Nimaga bilmadim, bu omadni itvachchaman degandan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yana bitta qiyo tushdi. O'zim o'shancha olamanda. Nima? Do'stlar, Muhiddin Gamerni kanalini описания si xullas anuda bo'ladi, nimada bilmadim. Birinchi qismda ham ayt. Birinchi qismda ko'rgan bo'lsanglar kerak. Xullas, man o'zi yosh boladay bo'lyapti ovozim. Qandaydir ovozim videoda boshqachada. Real hayotda boshqacha, lekin videoda boshqacha ovozim. Xuddiki yosh bolada, ertagimman yoshliga. Voy, voy. Va bittang o'zingni o'ldir. Ikkinchi o'ringa normal narsa beradi lekin. Qizig'i yo'q bu endi. Tugamaydi. Voy, oldida o'tib ketdi. Yo'q, o'lmas tashlaydi. Ikkita. Voy. O'l. Yo'qma, yo'q, o'lmaysan. Voy, hammasi manga kelyapti. Yurmaysanmi oldinga? O'yinni qiziq. Oxiri. Oxiri. Bitta savol Qalqon bor-da. nima kerak? Bola, bitta savol bu. Shuncha tosh qayerdan kelar ekan? Tog'da uncha tosh bo'lmasa kerak, butun tog'ni va ana. 5. Ha, 4 5 yaxshi. Ye. X Ko'k. haram. Yo'q. Xato qilasan lekin adashdi. Hali qasimni olaman. Yo'qma, yo'q. Voy, jon. Jon bersin keyin shahar. Yo'qma, yo'q. Omadli-da. 7 yana Ronaldo. 3, 4, 5, 6. Menga tushsam emasmi? Ko'rdinglarmi, jonim ko'paydi. Aptichka. Aytgancha do'stlar, bu video yoqyaptimi yo'qmi sizlarga kommentariyaga yozinglar. 3-qismni ham Hech kimga olamiz. yoqmaydi bu. Hazil. Do'stlar, like bosinglar, biz 1000 ta bo'laylik. Ye. Like Ye. bilan 1000 ta berib qolarmiz. Obunachi. Yo'qma, yo'q. Hoppa, ye, qaytaraman. Ay! Uy. Ye. Yomon chalg'iyapman-da. Xullas do'stlar, mana shu videoda 7 ta like yig'sa, keyin 3-qism bo'ladi. Voy. Nega 7 ta? Chunki menga 7 raqam xullas Ikkinchi o'rinmanmi? Va Ikkita telefon, man telefonni nima qilaman o'zi? Tasavvur qiling. Marralik bo'lmasa. Mani o'ldirma. Iltimos, iltimos. Ye, birinchi. Birinchi sariqmi? Jon yoki qalqon. Xo'sh. Qalqon. Так, давай bu 3. Yana bir tuzoq. Hech kimga yoqmaydi o'sha tuzoq. Ana endi esa ko'k Muhiddin Gamerning ukasi. To'g'risini aytaymi bola? Mana shu Muhiddin Gamer, Muhiddin amayni aytmay, o'zi aytma, aytma deyapti. Aytaymi yo'qmi? Mayli, aytmayman. Yo'q, omaddi. Kelib kelib yana shu yoqqa qaytib keldimmi? Omadsiz ekanman-ku. Hay. Yana menga o'sha yoqmaydigan o'yin nimasi? Qiziq, pastda yurasan, orqasidan tanga yig'ib, o'tirib, Tanga azobda. Qishda, sovuqda. Bu baribir o'yinni farqi bo'lsa kerak. Oxirgi ikkita meniki va olmish 85. 80. Voy, qalqonni nima qilaman o'zi? Boshingga urasan. Boshim yo'qda. Boshsiz ekansan. To'xtada, boshing bo'lsa unda qayerga yurayotganingni qayerdan bilasan? Ye. Bugun men o'lolmayman bugun. Mayli, Ruslanbek Gamerda bir marta omad ketdi. Omadim hali vaqtida gapirganim yo'q. Hech nimam yo'qmi? Yo'qmi? Random. O, teleport. Faqat menga nima kerak bu? Yo'q, kulmanglar. Yo'q, yo'q, yashilni o'ldirish kerak edi. Jonim ko'pga baribir bittada o'lmayman. O'lmas kashshayman. Sariq 9mi? Omadsiz. To'xta, 62 30 52 man eng ko'p qanaqa ana unaqa oladigan ekan. Yo'q qilmaydi. Tegmadi menga. Kek, iflos. Yo'q-ma-yo'q. Va bugun uyda olmayman. Mana shu o'yinni o'ynolmay. Kek. 22 bor berdi. Voy, jalot. 11 bor, 33 bo'ldi meniki. Nimaga aynan 8 ball beradi? Menga Oxirgi o'rinman. 17 yomon emas. Voy, o tegmadi. Rahmat. 9 bor berdi, yomon emas-ku. Voy, yashil. Lekin 70 legenda. Voy. Kommentariya. Yashil bilan nima bo'ldi? Avariya. 70 legenda. Ha, 3-o'rin yaxshi. Mana anavim yetmaydi lekin. Maniki bemalol ukam. 8 1 2 3. Va adashmasam ochiladi. Men yutdim. Do'stlar, videosiga qolsa like bosib, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasa, ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Sizlar bilan Xayr. Gamer bo'ling.